Коронавируске қаршы күрашты өзбек олымлары хам етіборсыз емес албатты. Анықрағы Өзбекистан Фанлар Академиясы Биорганик Кимио Институты томонидан рутан препараты яратылды. У COVID вирусыге қаршы қолдашке мөлжеленген. Ахборот ва оммавий коммуникациялар агентлигида мазкур препаратнинг хусусиятларига бағышланган матбуот анжумани бўлиб ўтди ва унинг яратилиши, қўлланилиш йўл-йўриқлари ҳақида маълумот берилди. Fanlar Akademiyasi Bioorganik Kimyo Instituti olimlar tomonidan yangilikka qo'l urildi. Ular Xitoy Fanlar Akademiyasi olimlari bilan hamkorlikda rutan preparatni yaratishdi. O'tkazilgan anjumanda ma'lumot berilishicha, birinchi sonli Zangiota maxsus shifoxonasida COVID-19 bilan davolanayotgan bemorlarda mazkur dori vositasi sinab ko'rilgan. Ularda klinik sinovlar muvaffaqiyatli kechgan. Bundan tashqari rutan preparati gripp hamda o'pkasi shikastlangan bemorlarda kuzatilgan kislorod yetishmovchiligi holatida ham ijobiy samara berishi aytildi. Rutan juda ham yaxshi natija berdi. Lekin miqdori kam bo'ldi, konsentratsiyasi kam bo'ldi. 25 evla olmadi. Keyin bizga mana maslahat qilib 200 qildi o'zi kuniga. 200 hozir juda yaxshi ishlaydi. Endi yaxshi ishlaydiki, yengil COVID bo'lsa, o'rta og'ir bo'lsa, og'ir bo'lsa qiyin narsa. Og'ir bo'lsa dori bo'lmaydi o'zi. Germon nima hozir nima qilishadi? Og'ir qiyin masala. O'sha og'ir bo'lmasligi uchun rutan ichish kerak. Hozir xudo xolasa etilu bir yozda ichida birinchi patentni olamiz. Undan keyin yana katta patent yozamiz, u международный bo'ladi, ham bitta patenti bo'ladi, xalqaro bo'ladi. O'shanga hozir ishlayapmiz hammasini. Anjumanda shuningdek rutan preparatiga qo'yilgan narx xususida ham so'z bordi. Xalq dorisi duvamiz. Mana remdesivirni ko'rsanglar 3.5 million turadi. Davlatga balki kasalligi tekin qotdi, lekin davlat o'shani olibdi. Павоперила худды шнахали в 1 миллион кистра. Бізе битте курске 100 мінге атрапы дахуамыз. Узыны нархы шнаха. 100 мін қатта ю, мәне бітті ПЦР қылышке 400 мін қат. Хиш али нархы көп айтырмейміз. Шпокол көрсатмасы ке бинон қабыл келіш керек ме, яки торынан торы қабыл қысаған боладым. Но жоя тасырлар көрсатмайдым. Хамы нарсады бұ али ошы дару ұтыштан алдым текшірілер. Қазы біз рецепт асы болады. Бәрібір енді шифокорым ғам гәпләш керек, бітсі рецепт болса болады. Өзден өзі алып шығады. Anjumanda shifokorlar mutaxassislar uchun rutan ta'sirining molekulyar mexanizmi, klinik sinovlari hamda immun tizimiga ta'siri haqidagi batafsil ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Bioorganik Kimyo Institutining biohim.uz saytida keltirilganligi ma'lum qilindi. Shahribona Hojiyeva, Ismoil Rahmatov, Yoshlar.